9 iyun Butunjahon akkreditatsiya kuni. Ushbu sana munosabati bilan Milliy matbuot markazida O'zbekistonda akkreditatsiya sohasi huquqiy asoslarining mustahkamlanishi va akkreditatsiyaning global savdo ko'lamini oshirishdagi roli mavzuida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Dunyoda global savdoni qo'llab-quvvatlovchi akkreditatsiya bir necha yillardan buyon dolzarbligini saqlab kelmoqda. İqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti Amerika Qo'shma Shtatlari savdo departamenti hisob-kitobiga ko'ra, standartlar va tegishli muvofiqlikni baholash jarayoni jahon savdosining 80%iga ta'sir qilar ekan. Matbuot anjumanida ham ayni fikrlar qayd etilib, mamlakatimizdagi savdo jarayonlari akkreditatsiya qilingan subyektlarning faoliyati natijalarining xalqaro darajada tan olinishi va ular uchun yaratilgan shart-sharoitlar to'g'risida ma'lumot berildi. Akkreditatsiya faoliyatini tubdan isloh qildik. Bu borada 60'dan ortiq xalqaro standartlar sohaga joriy qilindi. Amalda mavjud bo'lgan barcha sinov va kalibrlash laboratoriyalari hamda mahsulotlarni sertifikatlashtirish idoralari, bundan tashqari inspeksiya idoralari to'liq xalqaro standartlar bo'yicha qayta akkreditatsiyadan o'tkazildi va bugungi kunda ularning barchasining faoliyati xalqaro standart asosida tashkil etildi. Anjuman davomida sohadagi yutuqlar bilan birga kamchiliklar ham aytib o'tildi. Yanvar may oylarida o'tkazilgan 5 oy ichida 167 ta davriy baholash o'tkazilgan bo'lsa, shundan 105 ta holatda, ya'ni 57 ta idorani akkreditatsiya guvohnomasini amal qilishi vaqtinchalik to'xtatilgan, 5 ta idora akkreditatsiya guvohnomasi amal qilishi tugatilgan. Bundan tashqari joriy yilning fevral oyida imzolangan muvofiqlikni baholash organlarini akkreditatsiya qilish to'g'risidagi qonunning qabul qilinganligi ma'lum qilindi. Ushbu qonun milliy ishlab chiqaruvchilarimizga qulaylik yaratib, jahon bozorida o'z o'rnini topishga ko'maklashadi. Iroda Valjonova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.